Demak, aziz muxlislar, biz 3-chi shartimizni boshladik. 3-chi shartimizning mavzusi har bir hazil qimizi mulkidir. Ko'ramiz bizda oiladagi oddiy bir holat. Marhamat. Voy, yana hech narsa qilmagan. O'sibirilmagan, ovqat qilinmagan. Mana bu kelin yotib qisasib. O'shani oldim nima ko'rdim men? Yana ham hech menga qo'p ketdimi? Kelin, o kelin. Ho, ojon. Nima qilyapsan sen, ha? Uyda ovqat qilyapti mana nima shuma. To'g'ri-to'g'ri o'zbek tilida gapir, ha? Ha, ovqat. Abul qiziqarlimas menga. Mana shu ishlarni qil, tushundingmi? Sizga qiziqarli bo'lish shart emas, erimga qiziqarli bo'lsa bo'ldi. Ishlarni qil, xo'pmi? Men jonimga tegdin sen. Men shu qaynam dastam o'lar bo'lsam o'lib bo'ldim. Faqat kun bermaydi. Qo'lim supurgi, sochim kosa, adashib ketdim o'sha. Hozir, hozir, hozir chiqaman. Ketib qol shundan. Amin, shoshlasan. Endi chiqyapman-ku. Xotin. Dadasi. Yaxshimisan? Yo'q, yomonman. Nima bo'ldi yana? Oyingiz meni yedi kutonsa, o'ldirdi. Men sizga tekkanman, oyingizga emas, dadasi. Xotin, men seni yaxshi ko'raman. Endi onamdan nima deysan? Onangizni, men ham onamnikiga ketaman, men ketdim. Yashayman. Xotin. Eshitib yo'qda emas, bari. Eshiting, onamnikiga ushlang meni. Onamnikiga ketaman. Ketdim men. Xotin. Ha. Eshitib yo'qda emas, bu yerda. Ha, ketdim. Tezroq o'ynang dadasi. Ha. Ha. Taksiga puling bormi? Yo'q, bering. Metroda ketasan, bor. E, tushunmayapti, qarangda. Bu yerda onam, bu tarafda xotinim. Ikki o'rta urishib qolib ketdim deb shunday. Bacha? Sen kimga gapiryapsan sen? Ha, qishloq o'tayotdi. Shularga. Ha, yaxshi. Xotinchang qani sani xotinchang, ha? Xotinchammi? Hozirgina haydab yubordim. Bo'lapsan bacham. Men sizni juda yaxshi ko'raman, onajonim, meni mehribonim. Ha, to'rtta bola deysizmi? To'rtta bola hozirda o'zida yetim bo'ldi. Yetimcha bo'lib qolib ketdi ona. Bo'ldi qil o'g'lim. Yo'q, siz bo'ldi qil demang, onajonim. Siz gapirishga haqqingiz yo'q. Sizdek ona bu dunyoda yo'q. Lekin men ajrashib hozirgina qaray, to'rtta bola yetti bo'lib qoldi. Telefon qil xotiningga. Bu yerda emas. Hozir, hozir, hozir. Bu yerda emas. Sal naroqda o'zimni osib o'ldirmoqchiman. O'zimni osib o'ldiraman. Kelsin telefon qil. Yo'q, onajon, siz vashiga gapirmang. Bo'ldi. Bo'ldi, onajon. Shohru bo'ldi qil deyapman senga. Ona, siz bo'ldi qing, bo'ldi, sahnadan chiqdik. Aziz muxlislar, ko'ramiz mana shunaqa holat musiqali, dramatik, teatr aktyorlari talqinida bo'lganda qanaqa holat yuz berishini ko'rsatmoqchimiz. Marhamat. Azizlar, hozir ko'rib turgan voqeangiz 2019 yilning yoz oylarida Chilonzor dahasida yuz berganda qanday bo'lardi? Jonim, men sizga quloq solurman, gapiring oyijon. Nimaga hech narsa qilinmagan-a? Oyijon, men uyda to'rtta norasida go'dagimga ovqat qilayotgandim oyijon. Stop! Menga qiziqarli emas. Voy o'lay oyijon, sizga nega qiziqarli bo'lsin? Umr yo'ldoshimga qiziqarli bo'lsa bo'ldi oyijon. Ishlaringni qil bo'ldi. Men nima ko'rdim, mana bu kelinni olib hamma ishlar menga qo'p ketdi-ku. Ey, men shu oilaga turishimga chiqib nima ko'rdim, ey xudo? Aybim nima? Nima aybim, xudoyim? Hozir meni oppog'im derdi. Koshki edi tunda ko'rinsam.
dadası! Xotin! Meni... Dadası! Xotin, sen gönüme buldu, xotin! Menga suni o'zi yetkazdi dadasi. Sizni volidangiz meni yeb ado qildi, ishoning. Xotin. Dadasi. Meni onam. Sizni onangiz. Meni onam. Ha. Meni onam. Ha. Sen meni xotinim. Meni onam u. Dadasi, agar ruxsat bersangiz men bu ko'rgilikka chidolmasdan o'z ona uyimga ravona bo'lurman. Xotin, unaqa qilmagin. Men bundan ortiq jazoni ko'tara olmayman, dadasi. Xotin, eshik bu yerda emas. Ha! Bu yerda. Uzr, dadasi. Xotin, dadasi. Litsenziya yoki sariq yoki malochni yo'lda yurayotgan taksiga puling bormi? Yo'q, dadasi, pulim yo'q. Bo'lmasa, ikkita yo'lakning ustida yurayotgan hop-hop, hop-hop deb yurayotgan poyezdda ket. Xo'p bo'ladi, men ketdim, dadasi. Oh! Oh, bunchalar qiyin. Bu tarafta, bu tarafta onam, bu tarafta esa xotinim. Qay biriga bo'lay? Qay biriga bo'lay? Baxti davlat, boshimdagi toj, kuy alamlari o'ynasin onam. Baxti davlat, boshimdagi toj, kuy alam o'ynasin onam. O'g'lim, labbay oyijon. Kimga gapiribsan sen, a? Men hozir shu yerni o'zida tepadan bir nimalar ko'ringan edi. Shunga dardimni kuylayotdim. Turmush o'rtog'ing qamidan? Turmush o'rtog'im hozirgina o'zining onasining uyiga ketdi. Не бойся, не бойся, не бойся, я не отдам тебя. Никому. Уғлым. Лапай, ойджан. Мен сене, онасы. Кымаген қызына, о бераман. Йоқ, онаджан. Unaqasi bo'lmasa kerak, ona. Nimaga, o'g'lim? Birinchisini ham shu degandingiz. Onajon. Ha, o'g'lim. Bizning hozirgina 4 ta bolam shunchalik yetimcha bo'lib qoldi, ona. O'g'lim, shuni aytdimi? Xotiningga ayt, qaytsin. Men xotinimga ayta olmayman, ona. Nimaga, o'g'lim? Qayt, o'g'lim! Qayt, o'g'lim! Qayt, o'g'lim! O'g'lim! Ona, zo'r o'ynayapmiz. Aytdim sizga. Ona. Ha, o'g'lim. Men xotinimni chaqira olmayman. Nimaga? Xotin desam qaramaydi. Men bekor ishni qildim shuna xotiningizga gapirib. Bo'ldi, qilaylik. Yarashaylik. Dadasi! Kelin! Xotin! Dadasi! Men qaytdim, mening o'zimni yutqizdim. Xotin, senga rahmat. Albatta. Senga rahmat. Ona. Xotin. Bolalarim. Kelinglar, norasida farzandlarimiz. Men o'zimni oilamni qanday bo'lishidan qat'iy nazar yaxshi ko'raman. Vaqtimga sog' bo'yla. Chidashga majburman. Aziz muxlislar, biz bu sahna ko'rinishini bekorga qo'ymadik.
Hamma aytadi, erkak kishiga oson deb. Yo'q, erkak kishiga qiyin. Qachon qiyin? Oila qurgandan keyin qiyin. Chunki erkak kishi misli bir tarozga aylanib qoladi. Hurmatli erkaklar, tarozini bir xil ushlaylik.